200 mi? 6200 dollar kam bor. Bugungi SMK qilganlarimizda 2019 lardan eng arzoni shu bo'ldi. Xo'p, faqat naqd pulmi yo variant barter bank. 3000 pul bo'lsa narsaga kelisha olamiz. 3000. 2.5 bo'lsa chi? Yo, 2.5 chi olib yo. 6 oyga do, oymoy beraman, bitta beraman pulni. Oymoy. 3.5 ozgina kam bor. Yashang aka. Mana akalar, 3500 dollar kam bor. 2007 motor Moskorovkalar, zo'r minib ko'radi. Boshlaydi. Kamroq yurgani menimcha yaxshiroq, ko'p bilan kengashib o'z bilganingdan qolmadi dedi. Aka, bozoringizni bersin, boshqa yo'qmi aka? Xo'p akalar. Mana yoz faslining jazirama chillasi ham kirib keldi. Ushbu basseynlarimizni xarid qilish orqali siz oila a'zolaringizni yozning issig'idan himoyalaysiz. Bolalar hamda kattalar uchun barcha turdagi razmenlar ham bor. Andijon viloyatiga ushbu basseynimiz o'rnatdik. Bu basseynimiz razmeri diametri 3.5 ga, bo'yi 76 sm bo'lgan dumaloqqina stoykali basseynimiz bo'ladi. Ushbu basseynlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib beramiz. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali bog'lanishingiz kifoya. Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50 60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Uzomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Dukan bir sal arzonrog'ini, yili balatrog'idan bo'lsa ko'raylik degan akalarimizga 2022-yil deganlarim navbatdagi damazni ko'ringlar holatlarini. Bitta kapalagida kraskasi bor deyapti. Oldida akalar ko'k laboylar qo'yilgan, 4-12 balon, lekin qolgan joylarda kraskasi yo'q ekan va avtomobilimiz 106 000 yurga. Mana holatlarini ko'ringlar. Va narxi ham akalar asli 2020-21 da narxida, lekin mashina 2022-yil. Mana sastenalar, richaylarning holati, poligi, paroylarimiz deganlari mana sastenasi. 2022 temir metani, 4-12 balon, i orqasi dina ham menimcha pashti ishlatilmagan holatda, o'shna holatda minilgan ekan endi mashina. Mana xo'p, stoflar original holat turibdi. I mana bu yonidan ko'rinishi. Endi bu narx qiziq. Qani qolgan 22 larga o'xshab, narxi qanaqa? 2 xilmi yo 1 xilmi? Mashina ham bor. Xo'p, aka mashina Moskorovkasi qanaqa motorlari? Motorlari yaxshi. Motorlari ham yaxshi, motor Moskorovkasi. Xo'p, narxchi? 7300 kami bor. 7300 dollar kam bor. 2022 106 ming yurgan. Bitta kapalakda kraskasi bor. Aka mashina naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank? Bo'lgan. Imkoniyatdan naqdga. Barter ham bo'ladi. Barter ham kelishaveramiz. Devo bo'lsa bo'laveradi. Devo bo'lsa. Aka, naqd puli borga, 7ni pastni bitib bo'lamiz, shatr bo'lsa. Yo bir telefon qilsinmi? Xo'p, telefon nomeringiz. 90 572 29 09. Aka, rahmat, bozoringizni bersin va qolgan batafsil ma'lumotni endi aqni o'zidan kelishaverasizlar aka. Xudo xolsa naqd puli bo'lsa berib bo'lar 7ni pastda. 2022. Ardollar, Andijon mashina bozoridan navbatdagi qismlarimiz davom etamiz akalar. Ja 50 larda siz issiqda borsak bo'lmasa kerak-ku, lekin 40 bor. To'g'rimi aka? Xo'p, 2019 yil navbatdagi damazimiz holatlarini ko'ringlar. 19 ekan, lekin ikkita tarafga ham podnoshkalarga do'l qo'yilgan. Kraskasi qanday buni? Kraskasi u yerda bor. U yer bu yerda kraskasi bor. Sinashning kaltaklari yo'qmi aka? Xo'p, 188 000 yurgan, 2019 video registrator, TV'da bar, pioner kolonka, sidinada chexol, polik rezinkalari bilan. Mana, i avtomobilimizda 4-3 diska balonlari bilan. Pult qo'yilgan. Va orqalarini ham bitta ko'rish. Ey, chayna pelar ham shu yerda-yu. Yashay. Xo'p, avtomobilimizda temir metan bor. Aka, mashinani motor Moskorovkasi qanday buni? Motor Moskorovkalari zo'r. Ikki tomondan podnoshkasini aytdim. 2019-yil. Elektromobilmi yo devorami? Gap yo. Mana akalar ortadan ko'rinishi. Pollari shumka. Xo'p, narxchi buni? Jetdan bor ekan. 6200 mi? 6200 dollar kam bor. Bugungi SMK qilganlarimizda 2019 lardan eng arzoni shu bo'ldi. Xo'p, faqat naqd pulmi yo variant barter bank? 3000 pul bo'lsa narsaga kelisha olamiz. 3000. 2.5 bo'lsa chi? Yo, 2.5 chi olib yo'q. 6 oyga do, oymoy beraman, bitta beraman pulni. Oymoy. Oymoy beradi, 3000 puli bo'lsa, aka. Xo'p, telefon nomeringiz. 90 210 52 22. Aka, sotmaganingiz bo'lmadimi? 100 so'm kamaytgan bo'lsa o'xshatib o'raylik.
5.5 moshina bo'lish foydalangan so'radi, 300 ga beramiz. Naqqa. Ana akalar. Endi bunday narsada 2015-16 olgandan 19 olib minganingiz yaxshi menimcha. Endi ani o'z bilasiz, ana. Yo'q, bizga sal yili pastroq kerak. Maloshni bo'lsa, bo'ldi aka, olamizda. Necha bu? Necha? 2007 mi? Nimcha eski bu? Ana akalar. Avtomobilni ko'ringlar, 2007 maloshni rangda, 5 tali, 4 tali. 4 taligidan. Akalar, avtomobilimizda 4 ta 13 diska baloni, maloshni rangda. Va salonlarni bitta ko'rishlaring mumkin. Mana akalar, polnista xudo xolasi. Shu minarman minib yurgan mashina aka. Motor moskorobkasi qanaqa? Motor moskorobkalari zo'r va mana oradan ko'rinishi. Narxchi? 3.5 ozgin ekan. Yashin aka. Mana akalar, 3500 dollar kam bor, 2007 motor moskorobkalari zo'r, minib ko'radi, yoqtirsa net deyapti. Telefon nomer 93. Aha. 443. Hop. 53-15. Raqamlariga aloqa chiqasizlar. Qardonlar, u Namanganda akalarimiz bor, o'zlaring bilasizlar. 60% kraskasi, lekin 60% atrofida bor ekan. Endi haqini ko'rib tekshirib ko'raverasizlar. Xo'p, Damas 1 ning puliga menimcha mashina yaxshi. Matiz olaman deganlarga ham mashina yaxshi. Aka gap yo'q, dokument notarisda bitadi. Ha, bexijolat. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, biz davom etamiz. 2010-yil navbatdagi Damasni ham bitta ko'rasizlar va 17 so'raganlarga 17 ham bor. Aka buni qani egalari? Necha deyli? 2010 ha? Bo'ldi. 2010 yangi tabloda 577 ming yurgan. Xo'p, eshigini yoni, stoyka, tampon, ko'jinlik bo'lgan polimolilari bilan. Mana. 4-13 diska balon. Temir metan. E, mana taradi ham bitta ko'rasiz mana. Qollari shunki. Va salon ortidan ko'rinishi 2010-yil. Xo'p, aka mashinaning kraskasi necha foiz o'zi? Ikkala orqa kirilo, ikkapalaydi kraskasi bor. Motor moskorobkalari yaxshi. Narxchi? Narxi 4.5. 4500 dollar kam bor, 2010, faqat naqdmi yo variant barter bank? Bor. Nasiyaga. Nasiyaga. 2000 bo'lsa gapashamiz. Telefon nomerchi? 90. Aha. 210. Hop. 52-22. Raqamlariga aloqa chiqinglar va qolganini endi o'zlaringiz kelishaverasizlar. Bu kimdan bu? Bu sizdan. Bu necha yil? 17. Avroramizmi? Akalar, mana bozorda uje sepsillashib qoldi. Uje ko'pchilik jumaga ham ketyapti. 2017-yil navbatdagi Damas ko'rasizlar akalar. Xo'p, maloshni rangda, yili pastroq arzonlaridan so'raganlarga yuborib jo'natish o'rasizlar. Va oldi laboylar ham qarang. 16 sifra bo'y, 4-13 diska balon, sastenalari ham yaxshi holatda turibdi. E, salonlarni bitta ko'ring buni. Mana. 2017 orqa kapot knopka. Aka knopka ishlaydimi? Arqa kapot kishilaydi. 245 ming yurgan, yangi magnetofon, torpedalarni holati bar, stoykalar apshiki bo'lgan. Mana. Xo'p, temir metani eshiklariga to'g'ri ligirovka qilib qo'yilgan. Stoflari ham original holatda. Aka kraskasi qanaqa o'zi buni? Aka ko'raveringlar, ko'rsatganim yo'q sizlar. Aha, mana bitta. Hovli kapiladi. Shopir tomonda. Bo'ldi, qolgan joyi toza. Narxchi? 6.5 ming kam. 6500 dollar kam bor, 245 ming yurgan, 2017. Faqat naqd pulmi? Yo nasiya savdo, bank, barter imkoniyatlari? 1000 dollar, 2000 dollar yetmay qolsa dedi. Ha, 1000 2000 yetmay qolsa kelishamiz. Yo naqdga. Naqdga, bank ham chiqaradi. Bank ham bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. Aha. 141. Xo'p. 81 81. Raqamlariga aloqa chiqinglar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Va qolgan batafsilini o'zlaringiz kelishaverasizlar telefon orqali. Qardonlarim, biz davom etaveramiz. Yilini endi qanaqasidan ko'rinarkin. Ey gap yo akalar. Bu navbatdagi Damasga necha yil berasizlar, buni qaranglar-da, mana sastenalari. Xo'p, kraskasini ham so'ramadim hali, lekin 23 naklinkalar qilingan. Oldida butulishni ko'k oynalari, tutdi nakshiroy kuyumshab olon va jigarlarim sumkasi bormi buni? Shopir deshigida bor, xolos. Xo'p, va 274 mingmi probegi? Ishlaydi. Akalar, 2008 mashina va 4 taliga korobka. Karobka 4 tali. Uni qarang, video registrator, tembolik o'zimizning mashinalar deyapti mana akalar. Mehnatda yurgan mashina. Gap yo'q. Radarni ham qo'shib berasizmi yo? Radar kasiga. Gap yo'q, yashing. Akalar, polik rezinka, slinada chixol, pardalari. Akalar, lekin hozir bu yerda bitta narsa, omadidan telefon qilsa degan yo'q, bemalol gaplashaverasizlar. Ash radarni xudo xolasa qo'shib berar ekan. Xo'p, to'shaklarimiz va temir metani bilan. 2008-yil, mana taradi qarang. E, bu tomonni ham ko'ring. Akraskasi necha foiz deyapsiz buni?
Kirillolarda, zaynagan joylarda kraskasi bor, lekin strashni kalta yo'qmi? Lekin aka mashinani olmas. Sastaynasi yaxshi ekancha. Narxchi buni. Narxini endi aka, aka yopishtirib ro bering. 4000 ga beramiz. Beradiganingiz mecha kam bor? 4000 ga beramiz. 4000 ga beriladi. Faqat naqd pulgami yo variant barter bank? Naqd pulga sotsang 4000 ga bo'ladi. Xo'p. Assalomu alaykum. Bo'ladiganingizga bo'ladigan narxni gapiramiz endi aka. Gap aka, boringizga shukr. Telefon nomeringiz? 88. Aha. 742. Hop. 1002. Endi akalar bitta narsa, hozir 4000 ga beraman deyapti. Oldin siz keling, mashinani ko'ring, balkim ustida gaplashsangiz, naqd pulga undan ham tushib beradi. Endi hozir siz savdoingizga ham bog'liq. 2008-yil so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Mana akalar, sastaynasi yaxshisidan. Biz davom etaveramiz. Aka, xo'p, o'rtoqlar, davom etaveramiz. Yo'q, bizga sal bundayroqlar ham bo'laveradi. Yili baratroq bo'lsin iloji bo'lsa deganlarga 2019 ga 20-yil kraskasichi aka. Bo'ldi, qolgan joyi toza. Akalar, mana shu burda orqasi relist pastida deyapti. T-shirt tirib olaverasak, a? Avtomobilimizda 4 ta 13 diska baloni olmaylar. Va akalar, salonlarni bitta ko'ringlar mashinani. 2019 156 000 yurgan. Bo'ldi. Ne nomer 95 mi? Bo'ldi aka, xo'p. 720 to. Yaxshi. 4 ta yumshoq balon, chexol polik, 2019 ga 20. Xo'p, temir metan. Mashinani olgandan keyin srazi balonga borib, balon qo'yishim kerak edimi? Xudo xolasa, tayyor ekan. Aka, mashinani motori, muz, korobkasi qanaqa? Hadoylarichi? 1 so'm pul bermasdan-a? Ko'ryapsizmi? Kelasiz. Akangiz, aka mashinangiz menga yoqdi, olmoqchiman deysiz. Bo'ldi uka, ketdi deydi. Libo joyga borib, tekshirtirasiz. Asha endi ketayotganingizga gazdonni qo'yasiz, aytib qo'y. Lampalarga soling. Xohlasa o'zining mahallasiga borib tekshirtirsin. Xohlaganda do'qir yo'lga solib ko'rsin. Xo'p, narxchi? Buni narxi yaqin qilib 6,5 ming kami bor. 6500 dollar kam bor. 2019-yil kraskasi akalar, mana shu relis tipasida. Mana unda. Bo'ldi, qolgan joyidan tekshirtirib oladi. Tekshir yoqmasa sanoramiz aka, qaytaveramiz deyapti. Telefon nomer 93-li, 445, 66-31, 21 ham bor, mana qator 3 ta bor. Qaysi mo'mi? Bu ham 19-ga 20, narigisi 20. Aka, buni mo 19-ga, bunisini qancha deyapsiz narxini? Bu ham 6,5 ming. Gap yo'q. Akalar, narigisini olgan yaxshi ekan. Flex ham hech qancha emas, boshqasi ham. O'n baloni 13 diska balon, bundan chi arzonroq chiqadi baribir. Xo'p, 2000 nechchi edi bu? 20. 21. Kraskasichi. 2021 kraskalari toza. Aha, qayerda? Kapalakdami? Mana mana shu yerda. Ha, mana mana. Mana aka, ko'rasan, mana mashq holat ekan. Bo'ldi, deyapti. 4 ta avtomobilimizda 13 diska baloni. Xo'p. Va 85 ming yurgan. Mana sidinada chexol, poliga. Sidina chexoli bor, poliga bor, 4 ta 13 diska baloni, gazi bor. I oynalari hali flex ko'rmagan variantlaridan. Xo'p, motor muz korobkasichi aka buni? Motor muz korobkalariga javob yoqtirasiz, keyin sana istayapti, zapravka orqada ekan. Xo'p, narxchi? Narxi 72 kam. 7200 dollar kam bor, 2021. 80 nechi ming yurgan? 5000. 85 ming yurgan. Xo'p, telefon nomeri? 93. 93. 45. Aha. 66-31. Raqamlariga aloqa chiqarsa. Aka, bu sizdan emasmi? Ha? Bu sizdan emasmi? Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, ko'ryapsizlar, mana shunday holatda semkalar taqdim etib boryapmiz. Sizlar hali ham like bosmasdan ko'ra ekanmisiz, like bosib qo'yasizlar. Xo'p, bizning navbatdagi avtomobilimiz. Aka, nechchi buning yili? 2020. Kraskasichi. Akalar, kraskalari ham toza. 78 ming yurgan. 2020-yil navbatdagi damazimiz, xaridorlarim. Andijon mashina bozoridamiz. Mana sastaynasini ko'ring, holatini. Mana. Oldan ko'rinishi. Xo'p. I avtomobilda 4 ta 13 diska balon, 23 naklinka. Xo'p. Va salonni qarang, mana sidinalari pul. Oho, tomiga do'ri bir xil, ha? Ana kela, hafsala bilan qizgan ekan, ammo 78 ming yurgan, 2020. Toza. Aka, nima? 3 kun ekan, 21 o'zi, 20 deyapti. Yashing. 3 kun ekan, ha? 4 ta 13 diska balon, ha? Parolarni holatlari ham ancha yaxshi ekan mashinani. Mana shu probega mos turibdi. I akalar, mana yonidan, i ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor muz korobkasi yaxshimi? Yo'q. Motorda rasxod yo'q-a? Yo'q, 1 gram. Motorda 1 gram ham rasxod yo'q. Korobkasi to'g'ri. Aha. Bu eshigi sumkami? Ha, bo'lmasin. Xo'p, narxchi buni? Barlari 2020 78 ming yurgan, 7300 dollar kam bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqdga. Aka, sir bo'lmasa bugun sotmaganingiz bo'lmadimi?
7.5 Naqd. Bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz. 69 bo'lsa beramiz. 91lik 475 0133. Endi akalar xuddi o'sha narxga 22 olaman men deganlarga jo'natib qo'yasizlar. Bu akalar 78 ming yurgan, mana shu tomoni bor. Siz olaman degan avtomobilni kraskasi ham ko'p, undan keyin probega akalar 100 ning tepasida bo'ladi. Og'ini hisob ko'p bo'yasizlar. Endi Damas akalar o'zi 100 dan agar borib qoladigan bo'lsa, hadovo korzinka beradi, bu nima muz, o'zi kelishni boshlaydi. Kamroq yurgani menimcha yaxshiroq, ko'p bilan kengashib o'z bilganingdan qolmadi deydi. Aka, bozoringiz bo'lsin, boshqa yo'q aka. Xo'p akalar. Mana o'zi ko'pchilik jumaga ketyapti. Xo'p, biz ham syomkalarimiz sekin yakunlasak ham bo'lavursa kerak endi. O, mana maloshni salonlari bilan bo'lib tomonlar ekan.